aytganki, siz o'zingizni qanchalik darajada hayoli ekanligingizni, qanchalik darajada Allohdan uyalishligingizni tekshirmoqchi bo'lsangiz, hammadan xoli hayotingizni o'zingiz kuzating debdi. Hech kim yo'q joyga kirdingiz, kechqurun uyingizda o'tiribsiz, hech kim sizni ko'rmayapti. Ana o'sha joyda siz haqiqatda hayo qilyapsizmi yoki yo'qmi, hayolimisiz bilinar ekan. Birinchi navbatda telefon. Rostdan ham hayo qilib bema'ni narsa ko'rmayapsizmi? G'ibat qilmayapsizmi? Tildan bo'ladigan. Ko'zingizni saqlayapsizmi, uyalyapsizmi Allohdan? Eshitishlikdan yomon narsalar uyalyapsizmi? Demak, hayo bu haqiqiy Allohdan hayo qilish. Ammo lekin ko'chada o'zicha odamlarga hayo qilgan ko'rsatib, lekin uyga kirganda xoli bo'lganda behayolik bilan hayot kechirish, bu haqiqiy uyatlik odamda ishi emas ekan. Uyda ham biz Allohdan hayo qilishimiz kerak azizlar. Hozirgi kunda mana yoshlar o'tiribsiz. Hayron qolamanki, mana internetni ko'p gapirsak, domla internetni ko'p gapirasizlar. Internet endi kirib keldi. Haqiqatan internetdan hech kim to'sa olmaydi. Endi buni buyog'iga ijtimoiy tarmoq kirdi. Bu dunyoni ko'rib turibmiz, shunga bog'lanib bo'ldik. Hamma ishimizni shu hal qilyapti. Lekin shuning bilan birga biz nima uchun ko'p gapiryapmiz? Chunki bu bizning davrimizga yangi kirib kelgan narsani, madaniyatini, odobini gapirmasak, buni bu masalan o'sha Facebooklarni olib qarang, faqatgina ig'vo va g'ibat xonaga aylandi. Faqat haqorat, faqat so'kish, boshqa narsa yo'q. Har qanaqa odam ham ko'rinmagan odamda haqorat qilishi osonroq. Uyalish kerak ekan o'sha joyda Allohdan to'xtab, bir Allohning bandasi, buni haqorat qilyapman, so'kyapman, ertaga qiyomatda javobi bor. Bu mohiyatini bilmasdan internet olami shunaqa bo'lib qoldi. Faqat haqorat, so'kish. Masalan, diniy masalalarda dinni tarafini olib sharh yozayotganlarni ko'ryapsizlarmi? Siz YouTube'da chiqyapti-da, aytaylik, birorta bir yomon ish chiqib qoldi, dinga qarshi gap bo'lib qoldi. Yoki uni nazdida bitta domlaning gapi yoqmadi, yoki kimdir gapiruvdi shu diniy dindorga yoki dinga nisbatan qo'pol. O'zicha haligi odam dinni tarafini olyapti. Tarafini olib turib sharhi yozyapti, komment yozyapti. Endi shunaqa uyat gaplar bilan so'kyapti. Men aytapanki, siz mantiqni oling. Siz himoya qilayotgan din bo'lsa, siz himoya qilayotgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan meros bo'lgan bo'lsa, nega haqorat qilib uyat gaplar so'kasiz? Axir uni ayol ham o'qiyapti-ku. Qizimiz ham o'qiyotgan bo'lishi mumkin. Bolamiz ham o'qiyotgan bo'lishi mumkin. Dinni himoyasini haqorat qilib qiladi. Unaqa bo'lmaydi. Qur'onda Alloh taolo Musa alayhisalomni Fir'avnning oldiga yuborgan topshirig'i bor. Fir'avnning oldiga borib gapiring deganda, hikmat bilan, mavizai hasana bilan gapiring degan. Dunyoda Fir'avndan yomonroq odam boshqa kelmaydi. Zolimlikda, shijoatda Musa alayhisalomdan shijoatlik yo'q, o'shinga sabr qilgan. Men shijoatliman deb turib xohlagancha so'kishlik, u yomon deb turib Fir'avndan ham battar qilinmaydi aslida. Muomala madaniyatimizda hayo bilan, uyat bilan chiroyli muomala qilinsa, dinimiz naqadar chiroyli ekanligini boshqalar ham biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, Alloh haqqo azza va jalla sizu bizlarni mu'min musulmon qilib yaratar ekan, Rasulimiz alayhi salatu vassalam va u zoti barakotning sahobalarining yo'llaridan yuradigan, u zoti barakot o'rgatgan narsalarga amal qiladigan ummatdan bo'lib qolishligimizni nasib qilishligini Allohdan so'raymiz. Azizlar, suhbatlarimizni davom ettirib bir yangi dastur boshlashlikka Allohning yordami bilan qaror qilib turibmiz. Insonning tabiatida hikoya, qissalar, bo'lgan voqealarni eshitishlikka ishtiyoqi bor. Mana shu qissalarning ichida esa eng go'zallari albatta Qur'oni Karimda kelgan Alloh tomonidan bizga bildirilgan qissalar va payg'ambarimiz alayhi salot va sallamning o'zlari tomonidan aytilib berilgan qissalardir. Qur'on va Rasulimiz alayhi salomning qissalari azizlar eng ishonarli va eng tarbiyali, ahamiyatli qissalar deb yuritiladi. Qur'oni Karimda azizlar deyarli 3dan 1 qismi tarixga bag'ishlanadi. Qur'onda juda ko'p tarixiy voqealar yoritiladi.
ba'zi ummatlarning hayotlari bizga ibrat qilib keltiriladi. Ularning xatolaridan o'zimizga o'rnak olamiz, ularning yutuqlaridan ta'lim olamiz. Shuning uchun ham Alloh Qur'oni Karimda bizlarga mana shunday turli qissalarni o'rgatadi. Bu haqida Alloh o'zi payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga quyidagi oyat bilan ham ma'lum qilgan edi. Estaizu billah, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Sadaqallahu al-azim. Alloh aytibdiki, biz sizga ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam mana shu ushbu Qur'onda vahiy qilishlik bilan turli qissalarni, chiroyli qissalarni qissa qilib beramiz. Albatta, bu qissalarni eshitishdan oldin siz bundan g'aflatda edingiz. Ya'ni siz buni bilmas edingiz. Alloh Qur'oni Karimda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga mana shu Qur'onni vahiy qilishlik bilan avvalgi o'tgan ummatlarning qissalarini ham aytib berishligini bayon qilib. Shuning uchun Allohning yordami bilan mana shu qissalardan ham birgalashib o'rganishlikka harakat qilamiz. Bugun Qur'ondagi eng mashhur qissalardan bittasi, eng birinchi qissa Baqara qissasidan boshlamoqchimiz. Baqara degani bu o'zbekchasiga tarjima qilsak sigir degan ma'noni beradi. Qur'oni Karimdagi eng katta suraga Alloh haqqazi va jalla mana shu Baqara nomini bergan. Ya'ni sigir nomini bergan. Nima uchun deysizmi? Buni quyidagi qissani eshitganingizdan keyin naqadar buyuk hodisa bo'lganligini bilib, ayni mana shu hodisani asosida Alloh Qur'onga ushbu nomni berganligiga qoyil qolib Allohga hamdlar aytasiz. Bu qissa Bani Isroil davrida bo'lgan ekan. Avvalo Bani Isroilga bir to'xtalib qo'ymoqchiman azizlar. Bu Isroil so'zi aslida Yahudiy tilidan tarjima qilganda Abdulloh degan ma'noni beradi. Il bilan yakunlanadi, ko'proq Yahudiylar ismlarida bor shunaqa. Il deganda o'zi Alloh, ya'ni Isroil Allohning bandasi degan ma'noni beradi. Asli bu Yoqub alayhi salomning ismlari. Bani Isroil davrida bir boy badavlat kishi bo'lgan ekan. Boy badavlat kishining merosxo'ri bo'lmagan, u o'zini akasini o'g'lini, ya'ni jiyanini birga boqib yurgan yonida. Agar bu odam olamdan o'tsa, hamma moli dunyosi haligi jiyanga qolib ketadi. Shuning uchun jiyan nafsiga berilgan har kuni amakisini umrini uzoq bo'lishini emas, balki qachon o'lsa-ku shu hamma boyliklari bunga o'tib rohatda, farog'atda, maishatda yashasa. Inson ba'zan shunaqa shoshilqoq bo'ladi-da. Alloh bergan taqdir qachondir bo'lishini o'ylamaydi. Qolaversa unga hamma narsa mana shu amaki orqali qolayotganini ham unutyapti. Faqat uni o'limini kutyapti. Oxiri uni shayton vasvasa qildi, nafs yo'liga kirdi. Nima qildi? Amakisining o'limi cho'zilgandi. O'lmadi, umri uzoq bo'ldi. Yarim tunda amakisini o'ldirdi. O'ldirib turibgina qo'ymasdan kechasi amakisining jasadini olib, bir qo'shni mahalladagi bir odamni uyini oldiga tashlab qo'ydi. Ertalab turib odamlarga amakimni o'ldirib ketishibdi, mana shu xonadon o'ldirgan degan da'voni qila boshladi. Xonadon ahollari chiqsa, bir odam darvozasining tagida o'lib yotibdi. "Men qilmadim", deyapti. Odamlarni chaqiryapti, qasos talab qilyapti, hamma joyda to's-to'polon. Lekin haligi odamni o'ldirganligi to'g'risida hech qanday alomat yoki isbot yo'q. Ikki qavm, ikki qardosh mahalla bir-bir bilan urushadigan darajaga bordilar. Shunda ichlaridan bir oqilrog'i boridi, ularga qarab, axir ichimizda hozir Allohning elchisi bo'lgan payg'ambar Musa alayhi salom hayotlari, kelinglar Musa alayhi salomga murojaat qilaylik. Musa alayhi salom hal qilib bersinlar, qotilni topib bersinlar deb Musa alayhi salomga iltimos qildilar. Musa alayhi salom Alloh haqqazza va jallaga duo qilib, "Robbim, mana shu muammoni yechishlikda yordam bergin, o'zing bizga uni ayon qilgin" deb Allohdan so'radilar. Alloh haqqazza va jalla bu muammoni o'ziga xos hech kimda xayolida bo'lmagan holatda bayon qildi. Ya'ni Alloh bu marhumni o'ldirgan qotilni top berishlik bilan birga o'zini naqadar buyuk zot ekanligi, o'liklarni ham tiriltiruvchi ekanligi va Bani Isroil bunga iymon keltirib, yanada taqvoda kuchli bo'lishligi lozim ekanligini Alloh ko'rsatib qo'ydi. Musa alayhissalom Allohga duo qilib kelib qavmiga qarab shunday dedi. Sa'izu billah. Wa id qala Musa liqaumihi innalloha ya'murukum an tadbahu baqara. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ya'ni Musa alayhissalom Allohga duo qilgandan keyin Alloh buyurdi. Musa alayhissalom qavmiga kelib Alloh taolo sizlarga bir sigir so'yishni buyuryapti dedi.
Ular sen bizni masxara qilyapsanmi, mazax qilyapsanmi deyishdi. Musa alayhissalom ularga qarab, johillardan bo'lib qolishimdan Alloh asrasin dedilar. Musa alayhissalom qavmga Allohning topshirig'ini aytyapti. Sizlarga shu haqiqatni bilib berish kerakmi? Unday bo'lsa, Alloh buyuryapti, bir sigir so'yinglar ekan. Ular hayron bo'lyapti. Ha, biz odam o'ldi deyotgan bo'lsak, qotilni topmay deyotgan bo'lsak, nega Alloh sigir so'ydi deyapti deb bizga aytyapti. Musa alayhissalomga qarab, sen bizni masxara qilyapsanmi? Diyodilar, men johillardan bo'lib qolishlikdan qo'rqaman deyaptilar. Odamlar o'zi shunday bo'ladi aslida. Avval ham, hozir ham, qachon unga bir yaxshilik buyurilsa, siz unga ezgulikni, xayr-i savobni buyuradigan bo'lsangiz, masxara qilyapsizmi deb hayron bo'laverar ekan. Bu johillarga xos bo'lgan illat ekan. Musa alayhissalomni ham aytganini qilib, indamasdan o'sha joyda sigirni so'yib qo'ysa bo'lardi. Lekin jahillikka bordilar. Musa alayhissalom esa johillardan bo'lib qolishimdan Alloh asrasin. Men unday qilmayapman deb javob. Johil qavm payg'ambari bo'lgan Musa alayhissalomni shu topshirig'ini shundan keyin qilib ketsa bo'lardilar. Mol so'yinglar deb buyurdi, sigir so'yinglar deb buyurdi, lekin sarkash qavm Musa alayhissalomga yana savol berishda davom etdilar. Ular Musa alayhissalomga qarab aytdilarki, "Istaiz billah, qulud'u lana robbaka yubayyin lana ma hi" قال انه يقول انها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون. Haligi qavm so'rayapti Musa alayhissalomga. Parvardigoringa duo qil, iltijo qil, bizga uni qandayligini bildirsin deb. Qavmni qarang. Musa alayhissalom ularga bitta topshiriq aytdilar xolos-ku. Bitta sigirni so'yinglar dedi. Tamom, mana shuni qilib ketsa bo'lardilar. Lekin bular bir nechta beodobliklarga yo'l qo'ya boshladi. Birinchi beodobligi. Ud'u lana robbaka deyapti qarang. Robbingga duo qil deyapti, robbimizga demayapti-da johillar. O'zingiz o'ylab ko'ring. Sigir degandan keyin hamma sigir bir sigir. Aytilishiga darhol borib qilishlari kerak edi. Lekin ular sarkashligini davom ettirdilar. Musa alayhissalom ularni javobiga Alloh azza va jalladan javob beryapti. Alloh ularga bildirib aytdiki, "Innaha baqara la faridun wala bika." U shunday sigir bo'lsinki, qari ham bo'lmasin, yosh ham bo'lmasin. Avanun bayna zalik. O'shining o'rtachasi bo'lsin. Bas sizga buyurilganini bajaringlar. Va fa'alu ma tu'marun dedi. Alloh aytibdi, qilinglar shu buyurilganini. Lekin qavm yana masxarani, yana sarkashligini davom ettirdi. Ular Musa alayhissalomga qarab aytdiki, yana Robbingga duo qilgin, iltijo qil, bizga uni rangini qandayligini bayon etsin deyishdi. Qaranglar, shunchalik ham bo'ladi. Musa alayhissalom Allohning javobini ularga yetkizib, Alloh taolo shunday deyapti. قال انه يقول انها بقره صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Alloh shunday deb javob beryapti. U sigir shunday bo'lsinki, ko'rganlarni ko'zini quvontiradigan to'q sariq rangli sigir deyapti deb javob berdilar. Rangi ham aniq bo'ldi. Lekin ular bundan to'xtamadi. Alloh taolo ularga qayta-qayta hujjalab tushuntirdi. Avvalida sigir dedi. Ular uni qanaqaligini so'radi. U qari bo'lmasin, o'rtacha bo'lsin dedi. Endi rangini so'radi. Rangini ham Alloh ularga bayon qildi. Lekin ular Musa alayhissalomga qarab, yana Parvardigoringa duo qil, iltijo qil, bizga uni aniqroq bildirsin deyapti. Sigirlar bir-biriga o'xshaydi. Shuning uchun ham bizlar qiynalib qolyapmiz. Agar bizga aniqroq aytsa, insha Allohu la muhtadun. Albatta biz o'sha aytgan narsasini topib qilamiz deyapti. Bu yerda ularni sarkashliklari ichida bitta yaxshi gap chiqib qoldi. Inshaalloh degan. Ya'ni Alloh xohlasa degan. Agar mana shu so'zni aytmaganlarida ular aslo bu narsani topolmasdilar. Lekin Alloh xohlasa biz ashu narsani qilamiz deganliklari ularni keyin o'sha ishni bajarishiga sababchi bo'ldi. Shuning uchun har qanday holatda ham inshaalloh so'zini aytmoqlik kerak. Qarangki azizlar, ular juda ham haddidan oshdi. Bu voqeada biz biladigan narsani mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Eshitayotgan odamni ham o'ylantiradigan, g'azabini keltiradigan narsa Allohning buyrug'ini shunchalik muhokama qilinadimi? Ularga payg'ambar qilib yuborilgan zot yetkizib turgan bo'lsalar, darhol qilib ketishliklari kerak. Hali yoshini, hali rangini, hali uyog'ini, hali buyog'ini so'rayaptilar. Bizning dinimizda esa azizlar, shuning uchun ham katratu sual, ko'p ortiqcha savol berishlikdan qaytargan. Biror narsani buyursa darhol qilish kerak.
Peygamberimiz aleyhisselam bir günü sahabelerine karab, Allah Hak Azze ve Celle sizlerge haç kılışını büyürüdü dediler. Kim kadir olsa haç kılsın diyordular. Bir de sahabe, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, her yeri mi dediler. Resulümüz aleyhisselam onun cevap vermediler, inlemeyi durdular. Bu sahabe tohtamadı. Yine soradı, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, her yeri haç kılışımız gereği mi dedi. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam indemediler. Bu sahaba tohtamadı. Üçüncü madde yine soradı. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem her yili haç kılışımız gereği mi diyordu. Peygamberimiz aleyhisselam onge karab. Eğer men ha desem sizlerge vacib bop kaladı ve bunu kılalmayasızlar dediler. Ömrinde bir merte kılasan dediler. Bana şu cüada Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam ortakçı saval verişlikten kaytardılar. Eğer o şu cüada ha degenleri de her yili barışlık vacib olardı bunu hemen kılalmaydı. Tasavvur kılın milyardla bu adam her yili haç kılışlık. Lekin bu yerde aytilinmegen gapni kavlap ortakçı saval verişlikten Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam kaytar yaptılar. Şunun için büyürülgen narsani juda chuqur kirib bo'lmaydi. Odamlar ba'zan savol beradi. Nima uchun bomdodda 2 rakat farz, nega peshinda 4 rakat o'qiydi, nega asrda 4 rakat? Allohning buyrug'i tamom. Yoki bo'lmasa, ba'zi bir narsalarni Alloh taolo harom qildi desa, nega harom qildi deb so'rab bo'lmaydi. Mana bu narsaga buyurdi. Nega buyurdi? Bu xuddi hozir siz bilan biz o'rganayotgan Bani Isroildagi mana shu Baqara voqiyasiga o'xshab qolar ekan. Shuning uchun azizlar, Alloh haqqo azza va jallani yoki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biror buyrug'ini yetkizganda, unga albatta itoat qilib ketishlik kerak. O'zlaridan bo'lgan ulamolar biror bir gapni gapirganda, unga chuqur ketmasdan quloq solib ketishlik kerak. O'ta chuqur kavlashlik bilan ko'p narsaga mushkillik paydo bo'lib qoladi. Ustozimiz aytib beruvdilar, qadimda ulug' bir ustoz shogirdi bilan bir joyga ziyofatga kiribdilar. Uni oldiga bir tovuqni olib kelib qo'yibdi. Endi tovuqni aliga shayx yeymiz desalar, yonida turgan kichkina bir shogirdlar to'xtab turgan hazrat debdilar-da, uyda egasini chaqiribdi. Bu tovuq siznikimi? Ha, biziki. Qayerda boqqansiz debdi. Ha, mana bu joyda boqqanman. Nima berib boqqansiz? Kim so'ydi? Ha, men so'ydim. Bismillah dedingizmi? Ha, dedim. Keyin buni patini qana qilib tozaladingiz? Deb savol berilsa, oxiri haligi ustozi shogirdiga qarab, "Hey bolam, birpas jim turib turgin, tovuqni yeb olaylik. Hozir bu so'rashingda sen albatta buni haromga chiqarib qo'yasan" degan ekanlar. Ya'ni chuqur kirib ketishlikdan qaytarganlar. Dinimiz shunaqa azizlar. O'zimiz ham ba'zan odamlar bilan muloqot qilayotganimizda bevosita mana shu Baqara hodisasi esimizga tushib, odamlarga ko'p gapiramiz. Sizga buyurilgan narsani qilavering. Uni ko'p kavlamangki, Bani Isroildagi o'sha Baqara voqeasiga o'xshab qolmasin deb qaytaramiz. Shuning uchun ham biz bu tarixni o'rganyapmiz azizlar. Demak, Bani Isroil yana haddidan oshdi. Musa alayhisalomdan bizga aniqrog'ini aytib berishlikni so'ra Allohdan deb so'radi. Estaizu billah, Allah etti ki innaha baqara la zalulun tuthirul ard ve la tesqil harfa musallamatul lashyata fiha. Qarin, Allah etti ki endi sizler o şey terleydigen sigir şunda sigir bolsun ki yerem haydamagen bolsun, suğar işleyem işletilmagen bolsun, ondan taşkarı onda bir orta nuksanan bulmasın, hatta tanası da lashyata fiha bir orta doğduğuyan bulmasın. Qalul ana ci'te bil haqq. Aligilar aytdi ki, ana endi to'g'ri gapirding. Qaranglar, payg'ambar alayhisolatu vasallam noto'g'ri gapirdilarmi shu paytgacha? Yana ularning johilligini qarangki, payg'ambariga qarab, "Ha, endi to'g'ri gapirding" deyaptilar. Fadabahuha wa ma kadu yaf'alun. Keyin ular o'shini so'ydilar, ammo so'ya olmay qolishliklariga ozgina qoldi. Tafsir Ibn Kasirda mana shu oyatni tafsirda aytadiki, bular juda qiyinchilik bilan topgan ekanlar o'sha sigirni. Bir yigitdan borib so'ragan, hatto ba'zi bir mufassirlarning ma'lumotiga qaraganda, bola sigirni narxidan juda qimmatini talab qilib, vazni barobaricha tilla berishligini so'ragan. Bir vazn, keyin unavasdan ketgandan keyin qaytib kelsa 2 vazn, hatto 10 vazngacha barobarida so'ragan degan fikr bildirgan mufassirlar ham bor ekanlar. Ya'ni ular o'zlari o'sha avvalida Alloh haqqo azza va jalla bitta sigir so'yinglar deganida so'yishlik oson bo'lardi, ammo ular mana shu rangli sigirni izlab topib, yana shunaqa katta narxga sotib olishlikka majbur bo'ldilar. Ana o'shini so'yganlardan keyin Alloh haqqo azza va jalla o'sha sigirni bir joydan olib, haligi o'lgan o'likka tekkizishlikka buyurdi. Keyin tirilishligini aytdi. Ular kelib sigirni so'ydilar va u go'shidan olib mayitga urganida haligi o'lik tirildi-da, o'zini o'ldirgan qotili o'zini jiyani ekanligini aytib, mana shu joyda yana olamdan o'tdi.
Bu yerde bir neşte hikmetini korsatıp koydu. Allah Hakk Azze ve Celle uzunun kudretini, Peygamberi bölgen Musa Aleyhisselam'da halkının orasında mucizesini korsattı. Bazı da azizler, biz ham Bani İsrail'e okşap komasligimiz kerek. Aynı şu mavizanı bazı bir oturuşlarda, bazı bir uçuraşularda aitsek, neme geyindi sigir dedi, kegin oşu urdugende, göçte kayarı bilen uruşlikte büyürdü deyip aitadılar. Ma aitemen ki sizler huddu oşu tepedeki kavimde işini devam ettiriyapsiler. Bu narsa doğrusu da kerek bölgende Allah Hakk Azze ve Celle Kur'an'da aitken bu. Balki bunun bilan kifoyalanishimiz kerak. Bizdagi bo'lgan tarixiy voqeani shunday olishimiz kerak. Bu yerdan o'zimizga manfaat olishimiz kerak. Bekorchi, foydasiz savollarni bermaslik, Allohning buyrug'iga itoat qilishlikdan o'ta chuqur ketmaslik va o'zini payg'ambari bo'lgan zotga, ulug'lariga beodoblik qilmaslik va nafsini ko'yiga kirmaslik va insonni Alloh xohlasa tiriltira olishligini hammaga namoyon qilib ko'rsatganligini ta'limini oldik. Shunday ekan azizlar, hammamiz mana bu hodisa bo'lgan tarixiy voqeadan o'zimizga yarasha xulosa olib hayot kechirmoqligimiz kerak. Dinimizda ortiqcha bekorchi savollar berishlikdan saqlanishligimiz kerak. Beodobchilikdan saqlanishligimiz kerak va bir kuni Alloh azza va jallaning huzurida qayta tirilishligimiz haq ekanligini bu dunyoda ham bir necha marotaba ko'rsatib berganligini o'rganar ekanmiz. U dunyoda qayta tirilib Allohning huzurida hisob-kitob qilinishlikdan qo'rqib, unga tayyor Assalamu alaikum.